Hilal jurnaliga bir qancha vaqtdan beri obuna bo'lganman. Bu Hilal jurnalini eng yaxshi taraflardan biri bu bitta jurnal oilaga kelgandan keyin uni barcha oila a'zolari o'qishlari mumkin bo'ladi. Hilal jurnalidagi turli tuman rang-barang mavzular, ya'ni u yerda fiqh, aqida, shayx hazratlarining faoliyatlari, katta-katta olimlarni yozgan maqolalari, turli oilaviy, hayotiy mavzulardagi maqolani o'qish natijasida oila a'zolarini barchasi ma'rifiy, ilmiy, diniy mavzularni o'qishi, ular to'g'risida tushunchalarni hosil qilishi mumkin. Shu jihatdan agar bu jurnalga oilaga kirib boradigan bo'lsa, uni manfaati, foydasi ko'proq bo'ladi degan fikrdaman. Aynan shu maqsadda bizani uyga har oyda bir marta o'ziga yetkazib berib turishadi. Buni o'z boshlanishi bir kichkina o'zim yozgan maqolani Hilol jurnalida chop etilish orqasidan boshlandi. Hamda bu oilaga ko'p manfaat kelishiga men o'zim amin bo'ldim. Muftiy Muhammad Taqiy Usmoniy hazratlarini o'sha gaplari menga juda ham ta'sir qilgan. Aynan shu jurnalda o'qigan edim. Ya'ni bu diyorda, ya'ni Movarounnahr diyorini esga olganda butun dunyo musulmonlari, xususan arablar, ularga Qur'on arab tilida nozil bo'lgan bo'lsa ham, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam arab tilida gapirgan bo'lsa-da ham, Movarounnahr ulamolari oldida bosh egishadi deydi. Aynan O'zbekiston Movarounnahr hududida islom dinini saqlanib qolishi hamda unga büyük olimlar İmom Buxoriy, İmom Maturidiy, siz masalan aqidani o'rgan bo'ladimi? Hidoyani o'qimagan odam fiqh o'rgana oladimi? İmom Nasafiyning kitoblarini o'qimagan odam bormi? Degan shu maqola chop etilgan aynan Hilol jurnalida. Shu maqola juda ko'p ta'sir qilgan menga.